Shu yerdan ham topilmasa bilmayman mana. Ber 3 ta massaj полный бак aytib bera 3 ta massaj. Shep, Полный shep, бак. Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi, bolalar? Sog'man. Bir съёмка boradilar, tushib ketadilar, bir toza mashina olsa. Ne съёмка edi? Normal oladilar. Hobizmiz biza gruppa-ku. Ha, gruppa. Navbatda gruppalar. Gashir do'rashma. Ha, uni ne u adı? Donib donib olasiz. Biza shu gashir do'rashmada boshlanadi, shu kuda tanishmada tamom bo'ladi bizning ish. Yo'q, ey. Ava, ava. Shu dindirmay go'sht qaytasiz. To'xtag'im Bu yo'q. kim bu yan? Shayrt bu. E, shu layt bilanmi? Hov. Aytgani? Toshlaring yoqadim maga nasiba. Bo'ldi, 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 bolam. Hov. Sarsaydan qo'shiq aytibman-ku. Neriniku bu? Bolam buzmagan shu aytibdi. Yaxshi, yaxshi, giring. Bormi mashina? Mashinalardan turib aytjaksizlar. Ava, ava. Qo'shiq normalmi axir? Kelavering qani bir Yaxshi, ko'rsating. urib bermasin, Xorazm avtotexga xush kelibsizlar. 300 kilolik hofizni birinchi ko'rishim. Qani kelibmi tayyormisan? Erkem seni nazlarına, gelişken perdazlarına, men durupman karzlarına, kaldırma beni yazlarına. Ayt bana kaysı gerek, unik seferime interkek, akı yakmıydı dedik, ese sana kızılı gerek. Erisa bir sofka mut, trekir alsan benzin mut, polikni koltuka suk, Xorazm avtotexga geli. Hau. Cho'ta so'zlar. Oshuri durib tur, durib tur uka. Bir ertaga ham gap kelsak bo'ladimi beri? Bolalar cho'ta boshqa vazni so'zdan yargan o'xshaydi, sal. Muzika ham tayyor emasmi? Yo, tayyor bo'lasizlar, sal cholashib o'xshaydi. Yo, gashir Davron aka chaqiradilar-ku sizlarni. Tava? Bu safar Davron aka chaqirmasalar kerak bu qo'shiq chiqargandan keyin. Yo'q, yomon vazi bor, ha. Yo, точно, gashir uchun chaqiradilar, lekin bu safar Davron o'lmay qolasizlar. Buni Yo'q, yo'q. aytmanglar. Bo'ldi, ertaga ham keling, Xorazm avtotexnika ishlab turibdi. Ammo taxo turibdi, taxoni oldida tushib bersangiz ham. Yo'q, izimda odam kerakmaydi, qo'y o'zi. Biz bilasizku, amanda. Shaytga ketmasin. Yo'q, qani asa? Rahmat. Beragan ya qo'shiqni aytib ber, nima deding ya? Nasibam qoshlaring yoqadi maga. Молодец. Ashuni o'rganib qo'ysana ko'rib. Izimiz bu, izimiz. Bo'ldi, bo'ldi, bosing. Давай. Rahmat. Salomat bo'ling. Nisha aytdi qo'shiqni. Kostyum berib tutiladi bu hofizlarda. Erkam seni nozlaringga, kelishgan pardozlaringga, qo'yib bergan eris обрисовка laringga, qo'yma endi nozlaring. Voy, o'zim ham aytsam bo'ladi ekan. Ideyani o'g'irladim, bo'ldi. Yardım ey, ne ya? Avtotexda SMM balani chaqirib beringlar, ideyam bor.